1000 dollarga, 4 990 000dan grafikini ham qo'yib qo'ygan. 800 dollarga Gentra lyuklik, 23 ekan yili. Oylik to'lov 5 740 000dan. Nexia 3 800 dollarga. Oylik to'lov 4 230 000dan. Rekord bu. 600 dollarga, gap yo'q lekin. Mana, akalar, tanab bo'lib ketaverasizlar. Mana. 800 dollarga, 1000 dollarga 2023 009 Gentra. Oylik to'lov 5 210 mingdan. Aka, bu banknikimi bu? Bankni mashinalarimi bu? Bu bankniki emas, aka, bank chiqarib beramiz. Bank qilib chiqarib berasizlar, shu 1000 dollarga shuni chiqarib berasizlar. 5 yilga. 5 yilgami bu? 5 yilga. Короче, bu bankni mashinalari emas ekan, akalarimiz o'zlari bankdan chiqarib beradi to'lov bilan. Kelinglar, bosinglar, olinglar. Endi maslahat bermayman, qidirganlarga, so'raganlar ko'p edi. O'shalarga chiqaryapman. Bankka olinglar, kreditga olinglar deb maslahat bermayman. Bor ekan shunaqa narx.